koronavirusga qaramay iyun oyi odatdagi kabi transfer mishmishlari va yangiliklar bilan o'tmoqda. Transfer darchasi hali ochilmadi, ammo xorij nashrlarida yetarlicha insiderlar va klublar o'rtasidagi kelishuvlar haqida xabarlar yetarlicha. Ilk katta transfer ham amalga oshdi. Birinchi yildan buyon Leipzig safida to'puralik qilib kelgan Timo Werner Chelsea a'zosiga aylandi. Bugun e'tiboringizga so'nggi haftalardagi eng qiziqarli ma'lumotlarni havola etamiz. Demak, assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Real Futbol kanali. Miralem Pjanic Juventusdan Barselonaga. Miralem Pjanic yozgi transferlarning asosiy qahramoni bo'lib turibdi. Barselona Juventus yarim himoyasini o'ziniki qilish harakatlarini to'xtatmayapti. Guval nashri xabari ko'ra, kataloniyaliklar hamon bosniyalik futbolchidan umid uzishmayapti. Shu bilan birgalikda turinliklar klubi ushbu tajribali futbolchini osonlikcha qo'yib yubormoqchi emas. Juventus Pjanicning transferiga yosh Ansu Fatini qo'shtirmoqchi, lekin Barselona bunga ko'nmayapti. Klub boshqaruv a'zosi Xavier Fatinining ketishi haqida gap ham bo'lmasligini aytib o'tgandi. Tutto Sport ma'lumotiga ko'ra, turinliklar Pjanic transfer doirasida Arturni o'z safiga qo'shib olishni ko'zlagan. Ragbar jurnalisti Gerard Romero'ning ma'lumotiga ko'ra, Bianconeri Xabbeka Katalon klubidan 3 karra ko'proq maosh to'lashga tayyor. Jurnalist Nicolas Skiriani'ning o'zi Juventus bosniyalik futbolchisini Jorginho evaziga Chelsea'ga berishi ham mumkin. Sport esa Pjanic Barsa himoyasi Semeduga almashtirilishi haqida yozmoqda. Sky Sport italyan talqiniga ko'ra, italyanlar klubi ushbu futbolchini PSG Xabbeka Paradesga almashish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Albatta, bu mishmishlarning ko'pi absurd, ammo bu futbolchi atrofida shu qadar ko'p mishmishlar tarqalishi bejiz bo'lib chiqmasligi va yozda Pjanic baribir klubini almashtirish ehtimoli yuqori. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Paul Pogba Manchester United PSG Real Juventus. Pogba MU'dan ketishi mumkinligi haqidagi xabarlar ham to'xtagani yo'q. Leon Sport xabari ko'ra, fransuz hamon Real go'sh haqida o'ylamoqda. Shu bilan birga u PSG va Juventus variantlarini ham ko'zdan qochirgani yo'q. Lekin futbolchining shu yozda klubini almashtirishiga bir qator to'sqinliklar bor. Koronavirus inqirozi tufayli deyarli 1 yil o'ynamagan va xarakteri og'ir bo'lgan futbolchi uchun katta mablag' to'laydigan klub topilish qiyin. Pogbaning transfer qiymati 80 million euroga baholanmoqda. Lautaro Martinez Inter Barcelona. Aftidan argentinalik forvard shu yozda baribir Barselonaga o'tadi. Italiyalik jurnalist Nicolas Skiri ham shu fikrda. Lautaro Martinez va Barcelona o'rtasida kelishuv kelishilgan. Uning katalonlar klubidagi yillik maoshi 12 million euroni tashkil etadi. Yaqin haftalarda Barcelona Inter bilan ham kelishuvga erishishi kutilmoqda. Milanliklar yetakchi hujumchisi uchun shartnomada ko'rsatilgan 111 million euroni olishni istamoqda. Ammo 90 million eurolik taklif va biror futbolchini berilishi ham klubni qanoatlantirishi mumkin. Barcelona argentinalik hujumchini sotib olishga qishda ham harakat qilib ko'rgan, ammo Inter obyektiv sabablarga ko'ra o'z yulduzini sotmagandi. Italiya nashrlariga ko'ra, kataloniyaliklar klubi futbolchiga 2025-yilgacha shartnoma va 7-7 million euro miqdorida maosh taklif qilmoqda. Koronavirus pandemiyasi ko'plab klublar iqtisodiyotiga zarba berdi. Hozirda Inter moliyaviy muammolarni hal etish uchun Martinesni qo'yib yuborishi mumkin. Futbolchining o'zi ham Kataloniyada mashhur vatandoshi bilan birga to'p surishni istaydi. Albatta, ushbu saviyali forvardga boshqa klublar ham qiziqmoqda. PSG va Manchester City klublaridan ham takliflar kelgan. Ammo Martinez rahbariyatdan bu klublarga rad javob berishini so'ragan. Neymar PSG Barcelona. Bu yil ham Neymar Barsiga qaytish haqidagi mishmishlar tarqalishi davom etmoqda. Fransiyadagi Le Figaro nashri braziliyalik futbolchi Paris klubidagi maoshi kamaytirilgandan noroziligi haqida yozgan. Manba ma'lumotiga ko'ra, Neymar shu orqali bosim o'tkazib Ispaniyaga qaytishga harakat qiladi. Mundo Deportivo xabari ko'ra esa braziliyalik futbolchi klubdoshlariga yana ketmoqchiligi haqida aytgan. Men Barselonaga qaytishni istayman deya Neymarning so'zlarini keltirgan nashr. Yoz davomida ushbu ertakning davomini kuzatamiz. Kai Havertz Bayer Real Chelsea. Havertz uchun transferlar bozorida shiddatli kurash boshlansa ajab emas. Bundesliga qayta tiklangandan keyin yosh yarim himoyachi 4 o'yinda 5 ta gol urishga ulgurdi. Hozirda ushbu nemis xavbiyiga Real va Chelsea da'vogar.
Bild nashri ma'lumotiga ko'ra, madridliklar Kai uchun 80 million euro taklif qilishgan. Ammo nemislar klubi rad javobini qaytargan. Jurnalist Nikola Skiraning ma'lumotiga ko'ra, londonliklar ham futbolchi transferi bo'yicha taklif jo'natishgan. Chelsea Havertz bilan 5 yillik shartnoma imzolab, unga yiliga 8 million euro miqdorida maosh tayinlamoqchi. Jadon Sancho, Borussia, MU, Chelsea. Jadon Sanchoning keyingi mavsumda qaysi klubda to'p surish masalasi ham hali aniq emas. Yosh futbolchi uchun asosiy da'vogar MU hisoblanadi. Fevralda Britaniyadagi Mirror tabloida Manchester ushbu futbolchi uchun 140 million euro sarflab, transfer rekordini yangilamoqchi ekani haqida xabar tarqatgandi. Shuningdek, futbolchiga 7 raqam va haftasiga 400 ming funt maosh taklif qilgani aytilgandi. Pulishishni Chelsea sotgan Borussiyada esa qishda o'zining asosiy yetakchisi bilan xayrlashishga rozi bo'lmagan va muzokaralar yozga qoldirilgandi. Angliyalik yosh iste'dodga boshqa klublar ham qiziqish bildirmoqda. Bu klublar qatorida PSG, Chelsea va Liverpool kabi nomlar ham bor. Ammo qizilvislar aniq takliflar bermoqda. Sanchoning o'zi ham Angliyada o'ynashni istaydi va bu haqda nemislar klubini xabardor qilib qo'ygan. Vaziyat bahorda koronavirus pandemiyasi tufayli o'zgardi. Manchester United inqiroz tufayli muzokaralarni keyinga qoldirishi bilan kurashga Chelsea ham qo'shildi. Bir necha jurnalistlar bir vaqtda Sancho ko'klar safiga o'tish haqida yozib chiqdi. Manba ma'lumotiga ko'ra, Chelsea Jadonni keyinroq sotib olish sharti bilan ijaraga oladi. Joriy mavsumda Sancho Borussiya safida jami 37 o'yinda maydonga tushib, 17 ta gol urgan va 20 ta golga uzatma bergan. Filipe Coutinho, Barcelona, Chelsea. 22 may kuni Bavariya bosh direktori Karl Heinz Rummenigge Myunxenliklar Coutinho'ning transferini Barcelonadan sotib olmasligi haqida e'lon qildi. Bavariya uni 2019-yil yozda ijaraga olgandi. Myunxenliklar klubi ushbu braziliyalikni 120 million euroga transfer qilishi mumkin edi. Ammo bu banddan foydalanilmadi. Avvalroq myunxenliklar yana himoyachining ijara muddatini uzaytirmoqchiligi haqida xabarlar tarqalgandi. Ammo vaziyat o'zgargan Filippe o'ng oyog'ini topuq qismidagi jarohatidan davolanishda davom etmoqda. Londonning Chelsea klubi futbolchi atrofidagi vaziyatni diqqat bilan kuzatmoqda. Inglizlar klubi Habekni ijaraga olib, uning maoshini to'liq miqdorda to'lab bermoqchi. Barcelona ham uni yana ijaraga berib yuborishga qarshi emas, ammo Katalonlar klubi shartnomada keyinchalik sotib olish majburiyatida bo'lishini istashmoqda. Londonliklarni esa bunday pun qoniqtirmaydi va bu muzokaralarda murakkablikni keltirib chiqargan. El Mundo xabari ko'ra, Coutinho Chelsea ga o'tishga rozilik bildirgan. Bavariya safida Coutinho 32 ta o'yin o'tkazib, 9 ta gol urdi va 8 ta golga uzatma berdi. Luka Jovic Real Milan. Luka Jovic Realda haqiqiy daxmaziga aylandi. O'tgan yili yozda 60 million yevroga xarid qilingan forvard juda kam gol urgani yetmagandek, ortiqcha muammolarni keltirib chiqardi. Iyun oyida hujumchi Serbiyada karantin qoidalarini buzib safar qildi. Mamlakat prezidentidan dakka ishda keyin devor oshib o'tayotganda oyog'ini sindirib oldi. Ko'p o'tmay Jovic karantin qoidalarini mensimasdan do'stlari bilan xorda qolishga bordi. Madridliklarni bu omadsiz futbolchidan Milan qutqarishi mumkin. Le Bombe ma'lumotiga ko'ra, serbiyalik futbolchi italiyaliklar klubiga o'tishga rozi bo'lgan. Tomonlar transferning jihatlarini kelishib olish qolgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.